Assalomu alaykum. STM kotel kuzatuvchilari, bizda 20 kilovat, 30 kilovat, ana 15 kilovat kotellarimiz, 50 kilovat, 80 kilovat kotellarimiz наличие da tayyori bor. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar, kelishtirib qilib beramiz. Hozir arzon, скидка narxida boshyapti. Kotellarimiz sifatli hammasi, mana ядерный meriga mexanizmlar qo'yganmiz. Shneklar to'rtli лист dan. Rezinalari, mana ruchkalari chidamli. Motor 220. Avtoreversli. Miyalari ikki xil miyasi bor. Agar miyasida Wi-Fi'li bo'lsin deganlarga Wi-Fi'lisi bor. Oddiy miya deganga oddiy miyasi bor. Mana buni kotel обшивка lari ani tunka emas, лист dan qilingan. 09 лист. Mana bu kotelni o'zi to'rtli лист ichi. Hamma joyi to'rtli, xullas. Eshiklargacha to'rtli лист dan. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar mana. Горелка deydi, горелка, лопатка горелка, eng безопасный горелка mana shu. Экономичный deydi, экономичный, bundan экономичный bo'lmaydi. Chunki 3 kvadratingizga o'zi 20 kilo расход qilganidan keyin qanaqa безопас? Bu экономичный bo'ladi. Bundan экономичный bo'lmaydi. Solishtirib ko'ringlar. Mustahkam, mana ruchkalarimizgacha 8 лист. Metall hammasi. Qulay qilganmiz mana ruchkalarini. Qo'lga botmaydi. Issiqda qo'lingiz kuyib qolmaydi, qo'lingiz kuyadigan issiq bo'lmaydi o'zi. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar, mana kelishtirib qilib beramiz. To'rtli лист. Давление 4-5 oralig'idagi давление da nasosni boriga qo'yib qo'yib tekshiruvdan o'tkazdiramiz. Tekshiruvdan o'tgan hammasi. Teshik chiqsa, teshik chiqmaydi avvalo, bu yerda teshiklari o'tgan. Teshik chiqsa, yoriq chiqsa, buzilib qolsa, metaliga 3 yil garantiyamiz bor. Servislarimiz tekin, chiroyli qilib qilib beramiz. Hop, elektronikasiga, motorlariga 1 yil garantiya beramiz, miyalariga. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar, mana 150 kiloli bunkeri bor. Ko'mir to'ldirib solib qo'ysangiz, 30 kilodan yoqadigan bo'lsangiz 5 kunga yetadi. 100 kvadrat joyingizga. 100 kvadrat joyingizga mana shu 15 kilovatlikni qo'ysangiz, 30 kilodan yoqsa, shunda 5 kunga yetadi. Agar 20 kilodan yoqsa, 7 kunga yetadi. Aloqaga chiqinglar, kelishtirib qilib beramiz.